olis olislarda bor ajib mamlakat, qum quyosh sahrodan iborat. Ko'pdan ko'p qabila elatlarga vatan, sevishar diyorim to'abat. Quyosh ham u yerda g'arbdan sharqqa ko'char, issiqdan erir hatto toshlar. Kel yayra mehmon bo'l, so'ngra uchar gilam, olib ketar arab tuniga. Hamma tor ko'chalar seni olib borar, eng mashhur sharq bozoriga. Mast etar ajoyib ziravor hidlari, ko'z olar ipak matolar. Musiqa ohangi o'ziga jalb etar, rom bo'lding bu olam sehriga. Boringni berasan, tashlab ketolmaysan, asirsan sen arab tuniga. Arab tunlari kunlaridek qaynoq, issiq otashin hech unutilmas, ko'z oldingdan ketmas. Arab tunlari gulxanlar shulasi, sehr va jodu sirli sarguzashtlar, g'aroyib ertaklar. Olib qol, qochib qol, o'zingga sergak bo'l, hech kimga sirlaringni aytma. Taqdiring qo'lingda, uni mahkam ushla, imkoningni sen qo'ldan berma. Arab tunlari kunlaridek qaynoq, bu yerda yonma-yon omad va kulfat, baxt va musibat. Arab tunlari go'zal oy nurida, yorqin va porloq, lekin juda ovloq, qiyin ortga qaytmoq.